Bitta xolangga chalyapsanmi? Bunaqa chiroyli qiz bitta o'zi kechqurunda qayerga ketyapsiz? Sanga nima? O'tiring, tashlab qo'yaman. Taksistmisan? Taksi bolalar yoqmaydimi? Yo'q. Qanaqa bolalar yoqadi sizga? Mangami? Ha. Qiz bola bilan gaplashayotganda Ha? mashinadan tushib gaplashadigan bola yoqadi. Gapiringchi endi. Qanaqa bolalar yoqardi sizga? Ayting. Mana bunaqa mashinada yurib, olibtalik qilib, qizlar bilan tanishib bolalar yoqmaydi. Menga ayting, qanaqa bola bo'lishim, shunaqa bola bo'lamiz men tanishish uchun. Eplay olarmikansiz? Qo'lingizdan kelarmikan? Aytingchi. Bo'ldi. Unda yuring mana. Пешком uygacha kuzatib qo'ying. Qo'lingizdan keladimi? Bitta sovg'am bor sizga. Bir daqiqa baxtim uchun. Mana. Shar? Hmm? Shar o'zimi? A, sizga oddiy bolalar yoqardi-yu. Nima gaplading? Mana keldik. Qayerga keldik? Uyingiz bormi bu yerda? 5 qadam ham yurmadik-ku. Tushib turasizmi? Mana. Nima u mashinam? Faqat maniki demang shuni. O'zim ham biluvdim, bunaqa chiroyli qiz kechasi пешком yurmasa kerak edi. Sinadingizda mana. Sinadim. Xo'p, sinovdan zo'r o'tdim. Bering endi nomeringizni menga. Tanishamiz-u. Man пешком yuradigan bolalarga nomerimni bermayman. Noz, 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 nozlaring jon jonimdan o'tib ketadi. Nozlar qilib bitta kulganda, ha, oyoqlarim titrab ketadi. Noz, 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 nozlar.